Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hayot tilim YouTube kanaliga xush keldingiz. Men Abubakr muallim bo'laman. Bugun biz ingliz tili alifbasining tovush chiqarish darsini rasmiy boshlaymiz. Bugungi darsimizda ingliz tili alifbasidagi 3 muhim harfni, ya'ni A, E, I larning o'xshamagan so'zlarga kelganda anglatadigan o'xshamagan tovush ohanglarini o'rganamiz. O'ylayotgan bo'lishingiz mumkin, nimishqa hamma harflarning tovush ohanglarini birla darsda o'rganmaydigandimiz, ya'ni nimishqa bugun aran 3 harfnikini o'rgandigandimiz deb. Shundaqmi? Desam qo'rqib ketmang. Mushu 3 harfningla jami bo'lib 12 xil tovush ohangi bor. Masalan, A ning 5 xil, E ning 4 xil, I ning 3 xil. Lekin ansirmang, oldingi videomizda aytganimizdek, ingliz tilidagi harflar bilan tovushlarning o'qilish jihatidagi munosabatida bir ilmiy qoida bor. Sabr qilib oxirigacha muntazam agishib mangsangiz, patarda hammani bilib ketasiz. Men aytdim-ku, qaysi harfning qaysi so'zda kelganda qandoq tovush anglatadiganligini bilib olsangiz, ingliz tilining yerimini o'rganib olgan bo'lasiz. Mochaqchaq emas. Xo'sh, o'z gapimizga kelayli. Men tövende mundaq bir o'qish usulini qo'llanaman. Misolga ilingan so'zni bir qatim o'qib o'tib, ondan harfning anglatadigan tovush ohangini 2 qatim takrorlab o'tib, oxirida misol so'zni yana bir qatim o'qiyman. Bo'lsa men bir tovush ohangi misolini o'qib bo'lganman, siz videoni vaqtli to'xtatib turib bir agishib o'qib o'tib, andan keyin yana davomlashtirib anglasangiz, unumi yaxshiroq bo'ladi deb qarayman. Hammasi boshildiq. A harfi. A harfining jami 5 xil tovush ohangi bor bo'lib, ularning birinchisi a. Masalan, about, about. Ago, ago. Among, among. A harfining ikkinchi tovush ohangi a. Masalan, apple, apple. Arrow, arrow. Atmosphere, atmosphere. A harfining uchinchi xil tovush ohangi a. Masalan, April, April. Age, age. Acre, acre. A harfining to'rtinchi xil tovush ohangi o. Masalan, all, all. Awesome, awesome. Already, already. A harfining 5-chi xil tovush ohangi a, ya'ni so'zilgan a bo'lib, masalan, arm, arm. Argue, argue. Art, art. Xo'sh, ikkinchi harfimiz E harfi. E harfining 4 xil tovush ohangi bor bo'lib, ularning birinchisi E, ya'ni email, email. Economy, economy. Election, election. E harfining ikkinchi xil tovush ohangi e bo'lib, masalan, egg, egg. Edit, edit. Ever, ever. E harfining 3-chi xil tovush ohangi a. Masalan, term, term. Nerd, nerd. Germany, Germany. E harfining 4-chi xil tovush ohangi I. Bu bir alayda tovush ohangi bo'lib, so'zning o'zimi I o'qildi demoqchi bu yerda E harfi I degan tovush ohangini anglatadi. Abay qoidamizga solsak, o'qish qoidamizga. I. Eng oxirgi harfimiz bugungi darsdagi I harfi. I harfining 3 xil tovush ohangi bor bo'lib, birinchi tovush ohangi i, qisqa i. Masalan, sit, sit. Bin, bin. Hip, hip. I harfining ikkinchi xil tovush ohangi I. Masalan, mine, mine. Pipe, pipe.
tide. Tide. I harfining 3-chi xil tovush ahangi Masalan, bird, bird. Sir, sir. Girl, girl.